O'zbekiston demografik ko'rsatkichlari eng tez o'sib borayotgan davlatlardan. Masalan, shu yilning o'zida 404 ming yoshlar o'rta ta'limni, 150 ming nafari professional ta'limni bitirib, mehnat bozoriga kirib keladi. Ularni ish bilan ta'minlash kerak. Xo'sh, ish bormi? Bor, faqat malakali ishchi xodimga ish topiladi. Bunday ishchi xodim hammaga ham kerak. Masalan, 2022-yilning o'zida O'zbekistonda 9 mingdan ziyod loyiha amalga oshirilmoqda va bu loyihalarni oyoqqa qo'yish uchun 300 ming nafar malakali professional ishchi kerak. Aynan malakali yirik quvvatlarda ishlash ko'nikmasiga ega bo'lgan kadrlar haqida gap ketyapti. Bugun faoliyat olib borayotgan kasb-hunar kollejlari va monomarkazlar ana shu talabga mos mutaxassislarni tayyorlay olyaptimi? Sifat nuqtai nazardan fikr bildirishini ish beruvchiga qoldira turaylik. Ammo son jihatidan olganda kollejlarda imkoniyatning yarmidan foydalanilayotgan bo'lsa, ishga marhamat monomarkazlari hunar o'rganmoqchi bo'lganlarning 10%ligini qamrab olyapti xolos. Davlatimiz rahbari ayni masalaga e'tibor qaratib, endi ushbu yo'nalishda ham yangi tizim joriy qilinishini e'lon qildi. Professional ta'lim sohasi modernizatsiya qilinadi. Unga zamonaviy yondashuvlar, ilg'or amaliyotlar, xususan dual ta'lim tizimi bo'yicha muvaffaqiyatli nemis tajribasi joriy etiladi. Yana texnikumlar uchun 1 yilda 2 marta qabul. Xususiy sektor ulushi ham ko'paytiriladi va shunga yarasha tadbirkor ham imtiyozga ega bo'lishi. Hamkasblarimiz aynı mavzudagi sharhlarni tayyorlash jarayonida selektorda ko'tarilgan boshqa muhim masalalar, takliflar, kasbga o'qitishdagi ilg'or tajribalarni ham o'rganishga muvaffaq bo'ldi. Ushbu hududda, ya'ni Boyovut tumani va Shirin shahri tutashgan joyda katta bir loyiha qurilishiga start berilgan. Ko'rib turganingizdek, bu yerda bu gaz issiqlik elektr stansiyasi qurilishi amalga oshirilyapti va Aquapower kompaniyasi tomonidan to'g'ridan-to'g'ri 1.2 milliard dollar investitsiya bu qurilishga jalb etilgan. Qo'sh respublikamizda amalga oshirilayotgan bunday yirik loyihalarda kim ishlaydi? Yana chet eldan malakali kadrlar olib kelamizmi? Axir o'zimizda ham ish izlab yurganlar kam emas-ku. Sirdaryoda qurilayotgan issiqlik elektr stansiyasida bunday bo'lmaydi. Bu loyihada shu yerlik yigit-qizlar ishlaydi. Ular esa Shirin energetika kollejida tayyorlanmoqda. What is the meaning of salt in Uzbek? Salt. Tuz. Thank you. Tuz without tuz. Tuz yok. Okay? Okay, we have here the way you say boch turbine. Steam, huh? Turbine. Steam turbine. Good, thank you. Xo'sh, qolgan kasb-hunar kollejlar va texnikumlardachi yoshlar o'z kasbining ustasi bo'lib yetishyaptimi? Bu yil mehnat bozoriga kirib kelayotgan 404 ming o'rta ta'lim va 151 ming nafar professional ta'lim bitiruvchilari o'z kasb-hunarlariga yarasha ish topa oladimi? O'rgatilayotgan kasb-hunar turlari va yo'nalishlari bilan mehnat bozori talablari bir-biriga hamohangmi? Joriy yilning 15-iyun kuni prezidentimiz raisligida o'tkazilgan videoselektor ko'pchilikning ko'nglida turgan shu kabi savollarga o'z vaqtida oydinlik kiritib bergan yig'ilish bo'ldi. Unda aholini kasb-hunarga tayyorlash va monomarkaz faoliyatini takomillashtirish chora-tadbirlari muhokama qilinib, kasb-hunar o'rganish uchun sharoitlar yanada kengaytirilishi ta'kidlandi. Agar bu farzandlarimizga zamonaviy kasb-hunarlarni o'qitmasak, munosib ish bilan ta'minlamasak, ularni o'zi va ota-onasi davlatdan rozi bo'ladimi degan savolga javob beraylik. Bu masalalar albatta viloyat, tuman va shahar hokimlarini, oliygoh rektorlarini, kollej va texnikum direktorlarini ham albatta qiynash kerak bugun. O'ylantirish kerak, izlantirish kerak. Ochiq aytish kerak, 330 ta kasb-hunar maktabi, 173 ta kollej va 207 ta texnikumni ishlata olmayapsak, bu ham to'g'ri bo'ladi. Eng muhimi, kollej va texnikumlardagi kasblar tuman va shaharlardagi ish beruvchilar talabiga mutlaqo mos kelmaydi. Oqibatda ular ishga olgan yoshlarni qaytadan o'qitishga har bir soha majbur bo'lyapti. Shu bois kasb-hunar ta'limini zamon talablariga moslashtirish bo'yicha yangi tizim joriy qilamiz. Aholini kasb-hunarga o'rgatish, soha va tarmoqlarni yetuk salohiyatli mutaxassis kadrlar bilan ta'minlash bugun har qachongidan dolzarb. Sirdaryo viloyatining Shirin shahridagi energetika kolleji tajribasi esa samaradorligi past bo'lgan kasb-hunar ta'lim muassasalari uchun o'rnak bo'lishi shubhasiz. Bu kollej boshqa ko'pchilik kollejlardan bir jihati bilan farq qiladi. Ya'ni bu yerda mehnat bozori talablaridan kelib chiqqan holda mutaxassis kadrlar tayyorlanadi, manzilli tarzda ishga yo'naltiriladi. Bugungi kunda 140 nafar o'quvchi Saudiya Arabistonining Aquapower kompaniyasi buyurtmasiga asosan bu joyda
o'qitilyapti. Energetika vazirligi va Saudiya Arabistoni Aquapower kompaniyasini o'rtasida imzolangan memorandumga asosan shaharda bu gaz qurilmasi korxonasi qurilishi rejalashtirildi va mutaxassislar tayyorlash maqsadida ushbu kollejni tanlab olindi. Kollejda o'qitish tizimining o'ziga xosligi nimada? 341 nafar o'quvchi bor kollejimizda. 13 ta kasb bo'yicha tahsil olishadi. Bu yerda Angliyaning Oxford oliygohidan maxsus ingliz tilidagi texnik adabiyotlar olib kelindi. Jihozlardagi texnik terminlarni o'rganish maqsadida. Bundan tashqari Amerikaning Martik dasturi asosi, demak, texnik fanlarni o'qitish bo'yicha ham o'qitish materiallari olib berildi. Kollej to'liq Wi-Fi zonaga o'tkazilgan va o'quvchilarimizga to'liq planshetlar olib berildi. Martik dasturlarini o'rganishda internet tarmog'i kerak bo'ladi va buni qurilma sifatida planshetlar tanlab olindi. Bizlar o'qishga yangi qabul qilgan o'quvchilarimizni birinchi bo'lib stansiyalarga olib boryapmiz. Nimagaki borib ishlaydigan joyni ko'z bilan ko'rsin. Undan keyingina tizimda o'qisa bolalar ham yaxshi narsaga erishadi. Hozir mana bu yangi Aquapower kompaniyamizning qurilish jarayonida ketyapti. Bu jarayon bitgunga qadar mana Sirdaryo issiqlik elektr stansiyamizda to'liq amaliyotlarimiz ushbu korxonada tashkil etilgan. Aquapower kompaniyasi bilan hamkorlik eng birinchi navbatda nima beryapti? Aquapower kompaniyasi bilan ishni boshlagan vaqtimizda birinchi urg'uni berdikki, o'qituvchilarni tayyorlash. Bu borada chet el vakillari, ta'lim menejerlari kelib, bizlarning o'qituvchilarimizni 2 oy, 3 oy mobaynida seminar, treninglar, mahorat darslari o'tkazib berildi. Bir yo'nalishlar qo'yib berishdi. Hozir kollejda o'zida Aquapower kompaniyamizni ta'lim menejeri janob Hussein Ahmad Husseynin shu yerda faoliyat yuritadi. We are here. Shirin Energy College. Davlatning qo'llab-quvvatlovini men ilk kelgan kunlarimdanoq his qilganman. Biz kompaniyamiz imkoniyatlari, tajribalari bilan bo'lishish, shu orqali yosh mutaxassislarga yordam berish maqsadida Shirin Energetika kollejiga biriktirilganmiz. Bu yerga kelgan ilk kunimizdan O'zbekiston bugun katta imkoniyatlar bilan Markaziy Osiyoning energetika xabiga aylanib borayotganini his qilganmiz. Endi biz buni yuzaga chiqarishimiz lozim. Nima orqali? Albatta, mutaxassislar orqali. Jarayonni biz boshladik. Texnik bilimlarimizni oshirish barobarida dunyoning yetakchi ta'lim muassasalaridan o'qituvchilar biriktirgan holda xorijiy tillarni mukammal egallashlari uchun sharoit yaratdik. Bu orqali kelajakda tahsil olayotgan yoshlar dunyoning istalgan nuqtasidagi mutaxassislar bilan elektron tarzda muloqotni yo'lga qo'yishi, tajriba almashishi mumkin. Bir necha kun avval davlatingiz rahbari ishtirokidagi tadbirda qatnashish baxtiga muyassar bo'ldim. Bir jihatni aytmoqchimanki, prezident Mirziyoyev nimaiki qilmasin, barchasi shu yurt ertasi kelajagi uchun qaratilgan. Ya'ni yoshlarni o'qitish, ilmli qilish, qisqasi islohotlar bu yo'nalishdagi har bir detalni qamrab oladi. Buning uchun minnatdorchilik bildiraman. Rahmat. I would like to see him. Thank you, Mr. President. Shirin shahridagi energetika kollejida mana bunday zamonaviy ustaxona va laboratoriya ham tashkil etilgan. Jihozlash uchun 2 million 800 ming dollar yo'naltirilgan. Oldin jihozlarimiz bo'lmasa edi, amaliy darslarimizdan bir nazariy bo'lib qolardi-da. Hozirda bizda 30% nazariy, 70% amaliy. Chunki yangi dastur bo'yicha bizda o'quvchilar 2 oy kollejda o'qishadi va 3 oy ishlab chiqarish amaliyotiga chiqib ketishadi. Yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasida yanada ma'rakatda olingan har bir fuqaroni kasb hunarlik qilish va kambag'allikni 2 baravarga qisqartirish maqsad qilingan. Qolaversa, yangi loyihalar kun sayin ko'payib boryapti.